Mən Maşin Rabdulatipov. Yusayid Evis Yagra Lidis Cəmasa Zosman. Mənə şu cəmaya kirib gelgənimdən beri mən kətdədən kətdə muvaffaqiyyət və yutuqlarına erişkənimdən cüda xursan oldum. Eksport нашей продовольственной продукции объем увеличился в 1,5 раза по сравнению с прошлым годом. Приобрели надежных партнеров, как Элби, Латвия, СЛКО, Германия, Фудлогистик, Белоруссия, Кайса Маркет, Россия, с которым мы постоянно общаемся и планируем ежегодный объем поставок плодовой продукции из Узбекистана. В этом году мы построили часть своего предэкспортного холодильного комплекса, холодильную часть, и начали работать, то есть отгружать. Уже в этом году экспорт только свежей дыни составляет более чем 1700 тонн. И количество сотрудников у нас увеличилось уже до 30 сотрудников. 2016 yılda loyiha doirasida Latviya davlatida o'tkazilgan xalqaro yozgi maktabda qatnashdim va ushbu maktabda olgan bilimlarim yuzasidan 2019 yılda o'zimda doktorlik ilmiy ishimni olib bordim. Uzagro klaster ilmiy to'garakda 50dan oshib bo'lgan iqtidorli talabalar faoliyat olib bormoqda. Pandemiya sharoitida ham talabalarni o'zini vaqtini amaliy vaqtlarni yaxshi o'tkazish, ularni ilmiy ko'nikmalarni yanada oshirish, olgan bilimlarni yana chuqurlashtirish uchun tashkilot hamda loyiha EVC loyihasi mutaxassislari bilan hamkorlikda zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Set kompaniyasini yordami tufayli bir nechta davlatlarda bo'ldim, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlarida, Hindistonda, Koreyada, Qozog'istonda va boshqa bir ikkita davlatlarda borib, bog'dorchilik sohasida ko'p narsalarni o'rganib, o'zimizga tatbiq qilishni boshlaganman. Mana shu Yusayid kompaniyasining yordami bilan tomchilatib, sug'orishni o'rnatganmiz. Bog'dorchilik sohasida, ayniqsa uzumchilik sohasida layer usulini tatbiq qildik. Qo'shni viloyatlar layer sum'iy yog'ochini o'rnatishmoqda. 2017 yilda Latviya Agrar Universitetida professor o'qituvchilar bilan birgalikda malaka oshirib qaytdik. Bundan tashqari, loyiha doirasida meva sabzavotlarni quritish, ya'ni laboratoriya sharoitida quritish ustida quyidagi laboratoriya jihozi olib berildi. Ushbu ko'rsatib o'tilgan jihozlarda biz respublikamizda meva sabzavotchilikni, jumladan qishloq xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Yusayid ko'magida tashkillashtirilgan respublikamizning turli hududlarida yetishtirilgan uzum mahsulotlarini sifatli saqlash va eksport salohiyatini orttirish loyihasi doirasida amalga oshirilgan amaliy natijalarimizni yoritilgan maqolalarimni Scopus jurnallarida nashr etilishga erishdik. Izlangan bo'lsangiz, izlanayotgan ishingizni rivojlanishiga Yusayidning katta yordami bo'ldi. Meni uzumchilik faoliyatimda hozir viloyatimizda yetuk mutaxassislayotgan bo'lishsa, bunga erishishda albatta Yusayidning juda katta yordami bor. Mana Amerika, Hindiston, Yaponiya, Gruziya, Ukraina davlatlariga borib, uzumchilikda erishilayotgan yutuqlarni o'rganib keldik. 2013 yildan boshlab USAID bilan hamkorlik qilib kelamiz. 14 yil fevral oyida Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatiga bordik. O'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik u yerda qishloq xo'jaligini naqadar rivojlanganligini. Shularda kelib biz o'zimizda 14 yildan beri mana shu yangi usulda Kaliforniya usulida danakli mevalarga shakl beryapmiz. Buning natijasida yetishtirayotgan mahsulotlarimizni sifati yaxshi. Mazasi yaxshi, raqobat bor va raqobat bemalol boshqa joyda mevalar bilan raqobat qila oladi. Bu USAID tashkilotining konsultativ ko'magi natijasida biz bog'ni o'ziga mana shu kirib ko'rishlaringiz mumkin. Sovuqxona o'rnatdik. 50 tonnalik sovuqxonada shunday bog'dan 500-600 metrdan terilib olib chiqib, sovutilib, keyin shu ichki bozorga bo'lsa ham tashqi bozorga olib ketishyapti eksportyorlar. Bu demak birar kilo mahsulotimizni chiqindiga chiqmasligiga sabab bo'lyapti bu. USAID bilan hamkorligida biz suv tejovchi texnologiyani qo'llab hozir 15 gektar yerimizga tomchilatib sug'orish sistemasini joriy qildik. Bu vaqtdan uzib yapmiz.
moliyaviy xarjimiz kam bo'lyapti. Ishchi kuchi mana bu yildan boshlab endi kamayadi. Shu qishloq xo'jalik mahsulotlaridan tushgan foyda evaziga 30 kishi ishlaydigan tikuv sexi qurdik, ishga tushirdik buni hozir. Yusayit bilan qilgan hamkorligimizdan keyin biz Yaponiya bozorlariga sifatli, shu bilan birga arzon va ishonchli mahsulotlarni yetkazib berishni yo'lga qo'ydik. 7 xil turdagi mahsulot Yaponiyaga eksport qilyapmiz. Ularning hammasi albatta Yusayit tanishtirgan dehqonlar va ishlab chiqaruvchilar bilan amalga oshiriladi.